Assalomu alaykum, hurmatli Uzun kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga. Assalomu alaykum, men ismim Lazbek. Ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan furalar narxini ko'rsataman. Ya'ni hammalar so'ragan furalar bor ushbu videoda albatta. Kim kommentariyada yozgan bo'lsa, hammasini o'qib chiqib, albatta mana asosi sizlar so'ragan texnikalarni mana chiqaraman. Uzr so'rayman da men misol uchun hozir keyingi videolarda deyapman. Ya'ni bu agar siz ushbu videoni ostida yozib qoldirsangiz front texnikani bu men keyingi videoda sizlarga chiqaraman deganim emas. Shu uchun to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Misol uchun siz mana yozibsiz, menga shu furani narx kerak deb, men uni topishim kerak, uni surishtirishim kerak. Informatsiya olishim kerak. Keyin men ushbu furani video qilib chiqaraman. Ayrim kanalimiz bilyapti, lekin keyingi videolarda deganim bu keyingi videoda. Ya'ni misol uchun ushbu video bugun chiqarmasa, ertangi video chiqadi. O'sha ertangi videoda bo'lyapti, bo'ladi deyaptilar. Shuning uchun uzr so'rayman. Men sizlarga so'ragan texnikalar narxini mana misol uchun ushbu videoni kommentariyasida yozib qoldirgan bo'lsangizlar, ushbu video chiqqanidan keyin 3-4 kun yoki 5 kun, 6 kun, даже 1 haftadan keyin ham sizlar so'ragan texnika albatta chiqadi. Chunki kommentariyalar ko'p, akalarimiz ko'p so'rayaptilar. Avvalambor kattakon rahmat poddержкаларingiz uchun. Mana ushbu videoda ham hammalar so'ragan furalar bor. Faqatgina diqqat bilan tomosha qilinglar. Qani demak boshladik. Marhamat qilib tomosha qilinglar. Mana birinchi fura man Euro 3 sotiladi. 2012-yil ishlab chiqarilgan. 240 ming kilometr bor yog'i yurgan. Narxi 65 ming dollar, pritsep ham modelni sotiladi. Narxi 18 ming dollar, i tigach ham modelni sotiladi 47 ming dollar narxi. Telefon nomerlari 97lik 790 92 13. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor. Mana keyingi fura man 2014-yil ishlab chiqarilgan pritsep Velan Velatron 2012-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 70 ming dollar, telefon nomerlari 97lik 919 44 43. Holati yaxshi, xarajati yo'q, ishga tayyor, 220 ming kilometr yurgan. Mana keyingi fura, ya'ni tigaj sotiladi, Mercedes-Benz Axir 2006-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 28 ming dollar. Telefon nomerlari 90lik 536 44 11. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor ushbu fura. Xarajati yo'q, hozir ham ishlab turibdi ushbu fura. Mana keyingi fura Mercedes-Benz Actros 2011-yil tigach ishlab chiqarilgan, 2010-yil pritsep. 830 ming kilometr yurgan, narxi 55 ming dollar. Telefon nomerlari 91lik 695 14 14. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor ushbu fura. Mana keyingi fura MAN TGS 14440 modeli Euro 5 2013-yil ishlab chiqarilgan, 700 ming kilometr yurgan. Narxi 85 ming dollar, telefon nomerlari 93lik 383 72 77. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor, 42 kubalik pritsep. Mana keyingi tigach Volvo sotiladi, 2003-yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi, xarajati yo'q, narxi 25 ming dollar, telefon nomerlari 93lik 644 55 32. No o'zaris kerakli 25 ming dollarga buni ham kommentariyada bir ikkita kanalimiz yozdilsa, mana shu tigachni olsa bo'ladi. Mana keyingi fura, ya'ni man paravoz 2003-yil ishlab chiqarilgan. Dizelda yuradi ushbu paravoz. Narxi 40 ming dollar, telefon nomerlari 97lik 210 44
46 30. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Kingi fura man 2000-yil ishlab chiqarilgan, pritsep 2002-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu furaning narxi $25,000 bor yo'g'i. Telefon nomerlar 90 510 36 66. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Arzon furalardan biri ushbu fura ham. Nov videoni boshida aytib o'tdim. Mana keyingi fura Mercedes-Benz 2010-yil ishlab chiqarilgan, 800 000 km yurgan. Narxi $55,000, telefon nomerlar 91lik 695 14 14. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisyu ishga tayyor. Balonlar yangi qo'yilgan, Qo'qon shahardan sotuvga qo'yilgan. Mana keyingi paravoz man 122 kublik 2012-yil tigach ishlab chiqarilgan, pritsep 2009-yil. 8ta yangi balon o'rnatilgan, 771 000 km yurgan. Narxi $65,000, telefon nomerlar 99lik 590 00 00. Mana keyingi fura man 2002-yil ishlab chiqarilgan, pritsep 2001-yil ishlab chiqarilgan. Holati xarajat qilish kerak albatta. Hozir ham ishlab turibdi ushbu fura. Narxi $22,000, telefon nomerlar 97lik 390 89 90. Yana kamiga bir $5,000 xarajat qilsangiz, chotki fura bo'ladi ushbu fura. Mana keyingi fura, bu ham eng arzonlardan biri. 2002-yil ishlab chiqarilgan DAF Euro 3 ushbu fura. Narxi $25,000, telefon nomerlar 90lik 501 21 12. Hozir ham ishlab turibdi. Bunga ham xuddi shunday sal xarajat qilish kerak, keyin chotki fura bo'ladi. Chunki menimcha $25,000ga 2000-yil все-таки charchagan sal fura. Mana keyingi fura absolyutni yap yangi desak ham bo'ladi. 2013-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu furaning narxi $80,000. DAF XF 105 460 modeli. Telefon nomerlar 98lik 338 55 85. 650 000 km yurgan ushbu fura. Mana hurmatli Uzoq kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bittagina aylanganlik like bilan podjarsha qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman, ismim Lazbek. Xayr, ko'rishguncha videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun yana bir bor kattakon rahmat.